Ruxshona va Sanjar Matkarimov juftligiga umuman aloqasi yo'qligini ta'kidlayotgan va muxlislarni bunga ishontirgan yulduzimiz axir portladi. Esingizda bo'lsa, Aziza Yoqubova Ruxshonaning oilasini buzishda ayblagani uchun blogerni sudga bergandi. To'g'ri, biz tushundik, juftlikning ajralishiga aloqangiz yo'q, lekin nega Ruxshona bilan urushyapsizlar? Urushyapsizlar dedim-u, ammo urushga ham o'xshamaydi. Shunchaki bir-biriga ilmoqli so'zlar bilan istoriya olishmoqda. Bunga dalil sifatida ushbu videoni keltiraman. Bittasini rosti tashovostil videosini. Siz nima qilsiz shuni qilyapti, siz nima desiz shuni deyapti deb. Endi odam o'zini kallasi bo'lmagandan keyin birovni kallasi bilan ish qilar ekanda o'rtalar. Nima ham dermiz? Maslahat so'rab tursa, maslahatli berib turamiz. Uzun aql etmiş ekan. Kuzatdim etgan odamingdan haqiqatdan shunaqa ekan. Nima gapirsam xuddi shuni qaytaryapti. Videosida o'zicha tegishtirib qo'yibdi. Allohga kifoya qilgan insonlarimga Xudo ko'rsatyapti-da. Sen unaqa o'zingni bechara ko'rsatsang, eringa xiyonat qilib, nima ishlar qilganingni ham, nimaga oilang buzilganini ham hammasini etib xalqqa kelgan o'zingni ko'rsat. Mani tilingga olma. Senga maslahatim deb qolaman. Chunki alhamdulillah Xudoga shukr qilaman. Senga o'xshab erimga xiyonat qilib hayotim buzilmagan. Menga mani haqoratlagan uchun men so'rab oldim. Bu Alloh ko'rsatdimas. Hamma narsani o'zining javobi, jazolari bor. To'g'ri, bu yerda Ruxshonani ismi tilga olinmagan-ku deyishingiz mumkin. Shuning uchun sizlarga Aziza Yoqubovaning followerlardan kelgan SMS'ini o'qib beraman. Siz yaqinda ayvach qo'ydingiz, sertsa qilib gul qo'ydingiz, sochingizni jingalak qilsangiz u ham qildi, yig'lasangiz yig'lab istoriya qo'ydi, eringizni rasmini qo'ysangiz u ham erinikini qo'ydi, Allohga kifoya qildim desangiz u ham profilida qaytardi, sizni gaplaringizni qaytaryapti, bir siz qo'yyapsiz, keyin u xonanda takrorlayapti, ssenariyni siz yozyapsiz bunga, hamma sezib ko'rib turibdi sizga taqlid qilayotganini, sizga havasi kelyapti-da, qo'yavering, o'zini tenglashtirsin. Domla gapirgan ibratli video post qo'ygansiz, Ruxshona ham Domla gapirgan video joylagan deydi Aziza Yoqubovaning followeri. Meni tilga olmasa-da asablarim joyda emas hozir, ketib ham kutilmadim deydi Aziza Yoqubova bunga javoban. Shu joyda Ruxshonaning postiga nazar tashlaymiz. Ha, aktrisamiz ham ayvach xarid qilibdi. Aksariyat odamlar Allohga kifoya qiling deb yozishgan. Allohga kifoya qildim. Va Allohga kifoya qilgan insonlarimni ko'rsatyapti ham Alloh. Ha, Allohga kifoya qildim degan so'zlarni ham aytgan. Lekin Ruxshona Aziza Yoqubovaga nisbatan biron bir gap aytmagan nazarimda. Soat olgisi kelgandir, hamayli boring, postiga Domlaning ma'ruzasini qo'yishni xohlagandir. Lekin bu Aziza Yoqubovadan ko'chiryapti, takrorlayapti deyishga sabab bo'la olmaydi nazarimda. Aziza Yoqubovaning gaplarini yana bir tinglasak. Sen unaqa o'zingni bechara ko'rsatsang, eringa xiyonat qilib, nima ishlar qilganingni nimaga oiling buzilganini ham hammasini etib xalqqa kelgan o'zingni ko'rsat. Mani tilingga olma. Senga maslahatim deb qolaman. Chunki alhamdulillah Xudoga shukr qilaman. Senga o'xshab erimga xiyonat qilib hayotim buzilmagan. Xo'sh, xiyonat qilganini ko'zlari bilan ko'rdimi? Nimaga asoslanib bu so'zlarni aytyapti? Qisqa qilib aytaman. Sanjar Matkarimov va Ruxshonaning oilaviy mojarolari orasida Aziza Yoqubovaga nima bor? Aktrisamiz noto'g'ri gap gapirib qo'yganini tushundi shekilli, Instagram sahifasidan ushbu istoriyalarni o'chirib tashladi. Savollar ko'p, javobini o'zim ham topolmadim. Siz topolsangiz kommentariyada yozib qoldiring. Men esa har ikkala aktrisaga ham sabr tilayman.